Salom barcha obunachilarimga. Bugun siz Alexning kanalidasiz. Agar bugun men Minecraft o'ynayapman va menga mana shu aslahalar kerak bo'ladi va eng qizig'i men kreativdaman. Men tak kiyman buni. Такой. Yo'q. Mana kallamga bitta zo'r g'oya keldi. Biz stil bo'yicha omadimiz kelmadi. Mayli, hechqisi yo'q. Men uy qurmoqchiman. Yana uy qurasanmi desanglar, da. Sizlar mana bu uyimni bilsanglar kerak yoki bilmaysizlarmi? Yo'q, ko'rsatib qo'yaymi? Mayli. Qizishib ketmaymiz bolalar. Ну, hozir mana bu qaysi blokdan edi? Tekshirib ko'raylik. Has. Biz Minecraftni mazza qilib o'ynab o'tiramiz. What the fuck? Yo, what the? Qo'lim, ay! Qo'lim nimaga bunaqa? Блядь. Oynani ochib ko'raymi? Kim bor? Hech kim yo'q mendan boshqa. Golem meni kuchugimni o'ldirib qo'ydi. Va men golemlardan qasos olmoqchiman. Agar golemlardan qasos olishimni xohlasanglar, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Tak, endi bizaga katta yarimtali blok katta edi bolalar. Ha, mana. Albatta obuna bo'linglar bolalar. Shuncha mehnatga obuna bo'lmay kuzatsanglar, endi qanaqa bo'ladi bu? Mana. Hozir men boshqa versiyada o'ynayapman. O'zingizga yoqadigan Minecraftni o'ynamaysizmi desanglar, uni ham o'ynayman. Hozir men uyimni kattalashtirsammikin yoki sotmasdan uy qurib olsammi? Yo'q. Mana shu. Короче, tak narigi uyimdan uzoqroq bo'lishiga qaramasdan yaxshi. Zombilar bilan ham jang qilamiz. Tosh blokni ham ishlatamiz. Va bizga mana bu kerak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ko'rdinglar nechaga necha qilganimni. Ну, endi polni kerak bizaga. Agar ну nimaga gapirmayapsan desanglar, men просто tak shunchaki seni ko'rgim keldi, shunchaki yo'q. Bunaqangi narsalarga berilmaymiz. Men sevgiga ishonmayman. Yoki sizlar ishonasizlarmi bolalar? Kommentariyaga kirib yozib ketinglar. Bu yo'q narsa. What the fuck? Oy shunaqa bo'ladimi? Quyoshni qaranglar. Men hali quyosh bilan oyga e'tibor bermanmi? Realniy, faqatgina gap yo'q. Realniy. Hozir sizlarga buni yuraklar yuqorida turami yoki pastda turami deb qiziqsanglar, yuraklari pastda turadi. Bu Minecraft Bedrockmi yoki Minecraft Javami deb qiziqsanglar, bu Minecraft Java. Minecraft Javada ko'p narsa, Minecraft Java bilan Minecraft Bedrockning ko'p katta farqi bor. Qiziqsanglar, Telegram kanalimni ochaman yaqinda. O'shanga kirib ko'rishinglar mumkin. Obuna bo'ling, jigar. Sizdan boshqa hech nima ketmaydi. Shunchaki просто так obuna bo'lib tashlanglar. Biz 1000 ta bo'lishimiz kerak, bolalar. Shuning uchun давай obuna bosib tashlanglar. Pastda turadi qora yoki oq. Balkim qizil ham bo'lishi mumkin. Короче, obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Nimaga tunni o'tkazib yubormayapsan desanglar, просто menga bu Minecraft nimasi yoqdi deng, aytaymi? Mana oyni qaranglar, oyni вообще-то what the fuck? Hey yo, вообще-то agar oyga yetib olish yoki yetib olmaslikni bilishni xohlasanglar, Minecraftning keyingi qismlarini ham ko'ringlar. Narigi, ну, men narigi Minecraftni ham o'ynayman. Просто так zerikkanimda o'ynayapman. Oddiy Minecraftdagi uylarni bu Minecraftda qurib.